Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana Xudo xohlasa, Qo'shko'pirga keldik. Заказ berganlar bir hafta 10 kun burun uzatib, tayyorlab olib keldik. Buni bir xato aytadigan bo'lsak, akrildan tayyorlanib turibdi. Qo'llab mexanizmlar hammasi yaxshisidan o'zi tortib ketadi. Tog' qo'ydoni bor, mo'ykasi ichida yana nechik mebelga ko'radigan bo'lsa, Xudo xohlasa aytaverasizlar. Kuxoniy mebel, to'y mebel, ugolok divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nechik, ko'nglingiz o'rnadimi? Zo'r, zaharli. Yaxshi, sog' bo'lasiz, Xudoyim yaxshi kunlaringizda xizmatingizni qilsin. Yaxshi, yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi shunda.